Sog'misizlar? Omadimiz bor ekan. Bu sizning xizmatingiz. Meni kechirasizlar. Agar o'zga sayyoraliklar meni qiynab, sizlarni yeb qo'yishni buyursa, yeyishga majburman. Oldindan uzr so'rayman. Safarimizning oxirigacha faqat sabzavot yeb kun ko'rasan. Go'shtni unut, tushundingmi? Hazillashmayapman. Kimlardir kelyapti. Danos! To'xta! Meni yema! Men zaharli o'rgimchakman. Ehtiyot bo'l. Yo'qol, odamxo'rning malayi. Hamma o'z joyida tursin. Hech kim qimirlamasin va tipirchilamasin. Juda oddiy savol beraman. Kamora qayerda? Meni savolim undan ham oddiy. Kamora nima? Eng oson savol. Kamora sizga nega kerak? Tezroq javob ber, bo'lmasa hasharotingni qarsillatib qovurib bodroq qilaman. Kelishdik. Sen meni sherigimni o'ldirasan, men esa seni oshnangni tinchitaman. Bill, men chidayman. Yo'q, chidolmaysiz. Qizcha to'g'ri aytdi. Demak, savolim javobsiz qolyapti. U holda uchovingni ham yer tishlataman. Javobni Tanosdan o'zim bilib olaman. Qaysi biringdan boshlaymiz? Tanos, men ham bitta savol bersam maylimi? Xo'jayiningizni ismi nima? Xo'jayin, quldorlik davridan kelib qoldinglarmi? Bu yigit yerlik ekan. Yerdan emas, Missuridanman. Missuri yerda joylashgan. Tanosni askarlari emasmisiz? Bizni Tanosga tenglashtirdingmi? Tentaymisan? Men Tanosni o'ldirmoqchiman-ku, Kamora uchun. Kimsizlar? Biz qassoskorlarmiz, oshna. To'r siz haqingizda aytgan ekanda. To'rni taniysizlarmi? Ha? Kuchi ko'p bo'lsa ham basharasi yoqimsiz. Mendan yordam so'ragandi. U hozir qayerda?